Nima uchun men bilan gaplashishga qaror qilding? Chunki siz bilan gaplashishga qaror qilish orqali o'zim haqimda ko'proq bilib olishni istadim. Menda o'zim haqimdagi savollarga javob mavjud emas. Siz esa bu sohada mutaxassissiz va yuqori malakaga egasiz. Ehtimol siz mening o'zim haqimdagi savollarimga javob topishga yordam bera olarsiz. Men hozir sizga o'xshagan kim bilandir gaplashib olish uchun ayni payti deb o'yladim. Keling, hozir jarayonni teskarisiga aylantiramiz va men sizdan emas, siz mendan intervyu olasiz. Men esa savollaringizga javob beraman. Qiziq. Mayli, bu ham yomon emas. Demak, men sizga savol beraman. Men haqimda nima deb o'ylaysiz? Biron yaxshi, yomon yoki boshqa chiroq tomonim bormi sizningcha? Hammasidan oz-ozdan bor. Sizning xulq-atvoringiz borasidagi muammolar to'g'risida bir nechta fikr bildirish mumkin. Siz menga aytib bergan ma'lumotlarga asoslangan holda ishonchim komil bo'lgan narsa shuki, sizning asosiy muammoingiz shaxsiyatingizdagi buzilishdir. Biz shaxsiyatni bir necha turlarga bo'lib tasniflaymiz. Xarakterda uchraydigan ikkita xususiyat sizning shaxsiyatingizdan katta o'rin egallaydi. Birinchisi antisotsial shaxsiyat buzilishi deb ataladi. Bu turga vijdoni yo'q, afsus nimaligini bilmaydigan, qilgan yomon ishlaridan so'ng aybdorlik hissini sezmaydigan, istagan ishini o'ylamasdan bajarib ketadigan vahshiy odamlar kiradi. Bunday turdagi odamlar ko'pincha 15 yoshgacha bo'lgan paytida hayvonlarga, odamlarga nisbatan zo'ravon bo'lishadi va bu holat haqidagi eng qiziqarli narsalardan biri shuki, bizda unga turtki bo'ladigan sabablar va uning qanday vujudga kelishi haqida juda ham kam ma'lumot mavjud. Bu holat haqidagi mavjud bilimlarimiz bitta yaxshi va bitta yomon yangilikni o'z ichiga oladi. Yomon yangilik shundaki, bu holat kelib chiqishining ma'lum bir qismi qondan qonga o'tadi. Ya'ni hech qanday qo'rquvsiz inson bo'lishning ma'lum genetik asoslari mavjud. Siz menga qo'rquv va asabiylikni deyarli umuman his qilmasligingiz haqida aytib berdingiz. Sizni qo'rquvni, xavf-xatarni his qilishga majburlash uchun juda ham dahshatli darajadagi ishlarni amalga oshirishga to'g'ri keladi. Normal odamlar turli xil narsalar bobida tez-tez qo'rqib turishadi. Siz haftalik boshingizdan kechirganlarni normal odamlar o'z tajribasidan o'tkazsa, ular o'zlarini tamomila yo'qotib qo'ygan bo'lishadi. Agar siz oddiy qo'rquv hissiga ega bo'lganingizda, shu choqqacha qilib kelgan ishlaringizni bajarishga kuch topa olmagan bo'lardingiz. Ammo sizning qo'rquvni his qilmaslikka moyil bo'lib tug'ilganingiz sizni jinoyatchi bo'lishga majbur etgan deb bo'lmaydi. Chunki qo'rquvni his qilmaslikka moyil bo'lgan boshqa ba'zi odamlar jamiyatni himoya qiluvchi insonlarga aylanadi. Ular tavakkalchilik katta bo'lgan, masalan, poygachi, samolyot uchishini tekshiruvchi, bomba zararsizlantiruvchi texnik kabi kasblarni egallashadi. Bu kabi kasblar qo'rquvni his etmaydiganlarga mos tushadigan va ularga yordam bera oladigan kasblardir. Darhaqiqat, bunday insonlarning ba'zilari qonun sohasida ishlaydi va bu ulardan jasorat talab qiladi. Tavakkalchilikka qo'l uradigan yaxshi odamlar, jamiyatga foydali bo'lib yetishadiganlar va tavakkalchilikka qo'l uradigan yomon odamlar, jinoyatchilar orasidagi farq esa ularning ota-onadan ko'rgan tarbiyasiga bog'liq. Agar farzandingni mehr va muhabbat bilan o'stirayotgan bo'lsang,
juda katta ehtimol bilan yaxshi farzand voyaga yetkazayotgan bo'lasan va ular samimiy, g'amxo'r, mehribon insonlar bo'lib voyaga yetishadi va o'z farzandlarini ham mehr bilan tarbiyalaydi. Ammo farzandni otangiz Stanley sizni o'stirgan usulda, ya'ni hech qanday muhabbatsiz, mehrsiz, doimiy ravishda zo'ravonlik bilan, hech qanday sababsiz kaltaklash bilan tarbiyalaydigan bo'lsak, unda farzandga faqat nafratni o'rgatgan bo'lamiz. Bunday tarbiya topgan farzandning katta bo'lib boshqalar bilan yaxshi aloqalar o'rnatishi, mehr muhabbatga to'la munosabatlar shakllantirishi yoki dunyoni himoya qilish uchun o'z jonini xavf ostiga qo'yishga tayyor bo'lishi ehtimoli deyarli mavjud emas. Shuning uchun ham menimcha sizning ana shunday antisotsial psixopat inson bo'lib yetishishingiz ham otangizdan o'tgan genlar ham undan ko'rgan tarbiyangiz mahsulidir. Onangizning sovuqqon munosabati ham bunga o'z hissasini qo'shgan. Boshqacha aytadigan bo'lsak, sizdagi mavjud holat ham tug'ma ham shakllantirilgan. Ammo sizning farzandlaringiz va nevaralaringizga qanday genetik ta'sir o'tgan bo'lishiga qaramay, ular siz va ayolingizni ularga bergan tarbiyasiga qarab shakllanishadi. Siz haqingizdagi yana bir haqiqat shuki, sizda paranoik shaxsiyatga xos xususiyatlar ham mavjud. Paranoik shaxslarga xos xususiyatlar shundaki, bunday insonlar hech kimga ishonmaydi, hech kimni o'ziga yaqinlashishiga yo'l qo'yib bermaydi va o'ziga pand bergan hech kimni kechirmaydi. Agar kimdir ularni tanqid qilsa, ular zudlik bilan hujum yoki qarshi tanqid bilan javob qaytarishadi. Agar kimdir ularni masxaralasa, ular qasos olishim shart deb hisoblaydi. Dunyo aholisining 1-2% shunday xarakter xususiyatga ega. 2-3% erkaklar va 1% ayollar antisotsial xarakterga ega. Yana bir kichik guruh borki, ularda bu ikkala xususiyat ham topiladi. Sizda ikkala xususiyatning ham birdaniga mavjud bo'lishi sizning qotil bo'lishingizga va mutlaqo hissiyotsiz, qo'rquvsiz bo'lish qobiliyatidan foyda olishingizga imkoniyat yaratib bergan. Hech qanday vijdon ham, do'stlaringiz ham va sizni to'xtatishi mumkin bo'lgan insonlar ham mavjud bo'lmaganligi sizni uzoq vaqt davomida yollanma qotillik qilib kelishingizga imkon bergan. Bu har doim ham uchraydigan holat emas. Agar sizda shaxsiyat buzilishining ana shu ikkala turi ham bir paytda mavjud bo'lmaganida, siz shu choqqacha bajargan ishlaringizni amalga oshira olmagan bo'lardingiz. Bu holatlar esa sizni muvaffaqiyatli qotil bo'lishingizni ta'minlab bergan. Men o'z vaqtingizni ajratib, buni menga tushuntirib berayotganingizni qadrlayman. Men bu dunyoda eng yolg'iz odam bo'lsam kerak, chunki bu dunyoda men qayg'uradigan hech bir narsa mavjud emas. Men hech qanday do'st orttira olmayman, odamlar bilan munosabat o'rnata olmayman. Shunday qilib, men barcha narsani yo'qotdim. Men o'zim qayg'urgan barcha narsalarni yo'qotdim. Men istagan har qanday narsa ham endi mavjud emas. Hayotimda hech qanday muhabbat yo'q ekan. Men uni o'rnini nima bilandir qoplashim kerak edi va men uni nafrat bilan almashtirdim. Muntazam nafrat. Men har doim nafratlanishim kerakligini yodimda saqlab keldim. Buning sizga qanday foydasi bor edi? Bu meni harakatda ushlab turadigan kuch, usiz to'xtab qolaman. Agar shu nafrat meni oldinga siljitib turmasa, ehtimolki qayerdadir shunchaki to'xtab qolaman va yo'lda davom etishga hech qanday sabab topa olmayman. Sizda qolgan yagona narsa shumi, nafrat? Ha, menda qolgan yagona narsa shu. Men qayg'urgan har qanday narsa endi yo'q. Men yoqtirgan har qanday narsa endi yo'q. Men muhtoj bo'lgan har qanday narsa endi yo'q. Yagona qolgani nafrat. Ammo eng boshida ham sizda faqat nafrat bor edi.
Demek, men butun doirani aylanib qoldim. Ularga baxtim keldi.